Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Navbatdagi generatorlarimiz komplekt holatda 11-15 motorlariga qo'yib, ramalar bilan komplekt holatda qilib berildi akamlarga. Diyor aka, bu apparatimiz Bu apparatimiz generatorimiz Namangan qayerga sotildi? Uchqo'rg'on tumaniga sotildi. Sertifikatlari bilan qilib berdi. 20 kilovatli mis обмотка li averli variantda motorlarni 11-15 holatda qilib berdi akalar. Statorli bo'ladi. Garantiyalari 6 oydan 1 yilgacha qilib beriladi. Ramalari o'sha qalin holatdagi ramalarga o'tirgizib berdi akalar. Komplekt holatda narxlari, akalar, 1300 dollarga baraka bo'ldi. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatlarimiz bor. Bemalol nomerlarimiz video tagida bo'ladi. Aloqaga chiqib, заказ berishlari mumkin. Ko'rishlari mumkin, komplekt holatda ключ набор lari bilan. Bundan tashqari motorlarimiz ham alohida sotuvda mavjud bo'ladi. Bemalol motorlarni ham xarid qilsalaring bo'laveradi. 12 ta viloyat bo'ylab mutlaqo tekin hollarda доставка lari bilan qilib beraveramiz. Statorlari ham o'ziga o'rnatib qo'yilgan. Agar akkumulyatorlarini qo'yadigan bo'lsalaring, kalitga zavod bo'ladigan variantda bo'ladi. Mana, ключ набор lari xuddi shunaqa variantda holatda bo'ladi. Kimga shunaqa generatorlar, suv nasoslar kerak bo'ladigan bo'lsa, ramalarga o'rnatib, olib borib ishlatib berish xizmatimiz ham bor. Ularni narx-navolari alohida hisoblanadi. Bemalol kelib do'konimizdan olib ketishlari mumkin, доставка lari ham mavjud bo'ladi.